Хабар бергенимиздек, 20 июль куни Наманган вилоятида кучли жала ёғиши оқибатида қатор туманларда йўлларда сув топланиши, сув тошқинлари кузатилди. Хусусан Давлатобод туманининг Юксалиш маҳалласида сел тошқини туфайли 3та кўп қаватли уйни ертоласи сувга тўлди. Зудлик билан кўрилган чоралар натижасида аҳоли хавфсиз жойга кўчирилди. Бугун корхона ва ташкилотлардан ёрдамга келган ҳашарчилар, фаол ёшлар табиий офат оқибатларини тугатишда маҳаллага ёрдам беришмоқда. Хабарымыз тафсилотлар билан. Avval xabar berganimizdek, sel oqibatida Davlatobod tumanidagi Yuksalish mahallasidagi 3ta ko'p qavatli turar joy binolarining yerto'lasi suvga to'lgandi. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan yerto'lalar suvi tortib olindi. O'rinda hosil bo'lgan laqa, uylarning atrofi, ariqlarga to'lgan shag'allarni tozalash ishlarida tuman obodonlashtirish boshqarmasining 100 nafardan ortiq ishchilari, yoshlar agentligi, yoshlar ittifoqi faollari yordamga keldilar. Tabiat keltirgan ofat oqibatlarini bartaraf etish maqsadida tashkil etilgan hashar avjida. Ikkinchi etajdan qaradim, voy dedi, manedan suv yopirilib ovoz bilan bo'ron bilan keldi-da. Derazani yopmayam, qizim uxlab yotuvdi, baqirdim podyezd eshigini ochib. Yordam beringa, turinglar deb. Chiqdi birinchi etajdagilar hammasi 3ta lestnitsagacha chiqdi-da, yig'lab baqirib hammamiz o'tilib chiqdi, derazadan balkondan baqirdi. Yaxshi hamma ishdi, bizga yordam qilishdi. Tenjonlari sog' bo'lsin. Hokimlar hammasi yordamga kelishdi. Bog'chada 46-chi bog'chada yotdi. Bolalarimizga yordam qilishdi hammalari. Bolalarimiz uvib ketgan hammasi suv bilan. Sel beton ariqlar, bolalar maydonchalari, ko'p qavatli uylar atrofidagi kichik ekin maydonlarini loyqaga to'ldirdi. Uy sohiblari xonadonlarga qaytib tozalov ishlarida qatnashmoqdalar. Albatta, hamjihatlikda qisqa fursatlarda sel oqibatlari tugatiladi. Tushkunlik va qo'rquvdan tobi qochgan fuqarolar tibbiyot xodimlari nazoratida. To'plangan chiqindilarni chiqarish, shag'al va loyqaga to'lgan ariq zovurlarini qazish ishlariga o'nlab texnikalar jalb etilgan. Kutilmagandagi holat bo'ldi bu yerda. Suv toshqini, boshqasi juda ham biz tushkunlikka tushib qoldik. Davlatimizga, hokimimizga, mana mahallamizga, shirkatlarimizga ming rahmat. Hammalari birinchi yordam ko'rsatishdi. Hammamiz joy-joylarimizga joylab, xudo qilish. Mana bugungi holat qarani. Hamma yoq mana qanday loy bo'lib yotibdi. Biz qandoq qilib tozalay olamiz udik. Boringa shukr. Mana hasharchilar kelishdi. Kuchli jala va sel oqibatida Namangan Toshkent avtomobil yo'lining Shishaksoy ustidan o'tuvchi ko'prigining chap qirg'og'i o'pirilib tushgandi. Natijada avtomobillar qatnovi qisqa muddatga to'xtatilib, tundayoq ichki ishlar organlari tegishli tashkilotlar bilan birgalikda avtomobillar qatnovi xavfsiz yo'lga ko'chirildi. Ayni paytda Namangan ko'priklardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan tabiat injiqligi oqibatlarini bartaraf etish ishlari qizg'in olib borilmoqda. Bugungi hamjihatlik, birgalikdagi harakat qisqa muddatlarda tabiiy ofat oqibatlarini tugatish imkonini beradi. Baxtiyor Mamajon Ibrohim Hamdamov yoshlar.